Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Mana bugun ol tariqqa o'rnatilgan darvozamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Bu darvozamiz 1.8 listdan bo'lgan bir qavatli darvoza, kvadrat metri 1 million so'mdan. Razmerga keladigan bo'lsak, eni 4 metr, bo'yi 3.5 metr darvoza 14 million so'mga o'rnatib berilgan. Stoykalari 8 ga 12 dan bo'ldi, ikkilik stenkasidan, profillari 6 ga 4, listlari 1.8 lik. Zamoklar ham mana yaxshi zamokdan qo'yilgan. Kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Aloqaga chiqa olasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.